aytadigan bo'lsak, Qizilqum hozir endi vaziyatdan kelib chiqqan holda oxirgi o'rinda bu qoniqarli holat emas albatta Qizilqum jamoasi uchun. Necha yillardan beri jamoa mamlakat chempionati elitasida ishtirok etib kelayotgan jamoa, lekin natijalar agar ijobiy tus olmasa Qizilqum mavsum yakuniga ko'ra pastga tushib ketib qolishi mumkin. Vaholanki jamoa rahbariyatida o'zgarish bo'ldi. Albatta bu ham jamoaning natijalarini yaxshilash maqsadida Amin Ergashev jamoa bo'lgandi. Biroq keyingi ikkita uchrashuv muvaffaqiyatsiz chiqdi. Jumladan bir tomondan ha to'g'ri tushunish mumkindir. Qizilqum Navbahorni qabul qildi. Mamlakat chempionatida chempionlik uchun kurashayotgan jamoa va oson bo'lmaydi. Albatta bunday jamoalarga qarshi bahslarda Qizilqumning maqsad vazifalari hozir tamomila o'zgacha bo'lib turibdi va Qizilqum mana shu uchrashuvda 1-2 hisobda Navbahorga yutqazib qo'ydi. Keyin esa to'g'ridan-to'g'ri raqobatchi o'tgan turni nomiga olib aytmoqda. Mana 15-chi turda qo'shni viloyat Buxoroga borishdi Qizilqum jamoasi futbolchilari va u yerda ta'kidlab o'tgandek to'g'ridan to'g'ri raqobatchiga 0-1 hisobda imkoniyatni boy berishdi. Endi bu ham bir tomondan bir qarashda to'g'ri tushunadigan holatdek tuyuladi. Ya'ni Navbahorga mag'lub bo'lishi va Buxoroga safar imkoniyatni boy berishdi, chunki Buxoro ham ochko juda zarur va har bir ochko uchun tish tirnog'i bilan kurashayotgan jamoa. O'sha mag'lubiyatdan keyin buxoroliklarning ochkolari Qizilqum bilan teng bo'ldi va hozir faqatgina qo'shimcha ko'rsatkichlarga ko'ra Qizilqum jadvalda Buxorodan pastroqda, umuman ochkolar bir xil 10 tadan. Bu bir tomondan, lekin boshqa tomondan Qizilqum qanot futbolchilari o'yinga kirishardi. Eng qizig'i Sheral Jo'rayev ham qoldirib ketdi Tarasovga. Georgiy Kuxanidze menimcha Jo'rayevni tezroq to'pni o'yinga kiritishini kutgandi. Kenjoboyev kutilmaganda hozir pala parchiliklardan keyin to'p kelib qoldi Islom Kenjaboyevga. O'zi ham biroz shoshib qoldi, chunki qarang, bu yerda Metallurg vakillari nechtayu Qizilqum futbolchilari nechi kishini tashkil etishadi. Biroq raqib futbolchi ham yaqinlashib qolganda xalaqit qildi baribir. Murodbek Rahmatov jarimaga yetkazib berilmoqda. Zarbaga Ifyani ulgurmadi, lekin bu yerda Metallurg futbolchilardan biriga yordam kerak ekan shekilli va uchrashuv bosh hakami tezda shifokorlarning maydonga tushishini so'rayapti Olim To'jiboyev. Bosh bilan to'qnashib ketishdi shekilli. Tortishyapti Sherali Jo'rayev To'jiboyev bilan birgalikda. Keling yana bir bor ko'ramiz. Xo'sh. Boshlar to'qnashib ketdi haqiqatdan ham. To'chiboyevni qarorini men oqlagan bo'lardim. Mayli u yog'iga, bu yerda qoidabuzarlik yo'q deylik. Mayli bu yog'iga hech nima yo'q, ya'ni Kuxanidze Kenjaboyev o'ng tomonga o'tib olganligini ko'rdik. Shimanovski markazdan joy egallashga harakat qilmoqda. Darvozabon ham joyini tark etdi. Bu yerda biroz qaltisroq edi. Kombinatsiya oxirigacha muvaffaqiyatli chiqmadi, ammo bosim kuchayib ketdi. Akmal Ortiqov. Shimanovski kutilmaganda vaziyatga ega bo'ldi. Rasman hujum boshlanish nuqtasida to'p ayni jarima maydoniga kirib borgan pallada Metallurg vakillari osonlik bilan vaziyatni bartaraf etayotgandek edilar. Biroq mana bu yerda Makini o'zi vaziyatni murakkablashtirib yubordi. Nima uchun bunday o'ynadi Makini? Lekin standart vaziyat emas. Xo'sh, bu yerdachi Qoforov yuqoridan uzatib beryapti. Va qanaqa vaziyat? Qanday imkoniyat? Ha, Ivan Yosovich faqatgina boshni changalaydigan holat bu. Qizilqum vakillari esa bir-birlariga hayron, bir-birlarini koyigancha qolib ketishmoqda, chunki Metallurgning bir emas, ikkita futbolchi to'pga yolg'iz chiqib kelishyapti. Hech kim yo'q ularni qo'riqlayotgan. Yosovichni ham
Birinchi taym yakunida taxmin qilganimizdek. Top qo'l bilan o'ynaldimi yoki bu yerda ofsayd bormidi? Sariq qo'l bilan o'ynalganligi uchun. Gandik bu Rizo Yazdan do'stning sarig'i edi. Ha. Menimcha ofsayd borasida muammo yo'q edi bu yerda. Islom Kenjaboyev to'p uzatayotgan jarayonda Jo'rayev menimcha Qurumboyev qochib ketdi. Bosh bilan zarb berish imkoniyati bor edi. To'pning yo'nalishi o'zgartirildi. Xo'sh. Vardagilar bilan gaplashilyapti shekilli bu yerda. Yana 77-chi raqamga ahamiyat bering. Qizilqumda Akaki Mahinini yelkasidan ushlab hatto biroz pastga tortayotganga o'xshab ikkita erorlikka qarshi Qizilqum vakillari. Xo'sh, bu yo'q. Xo'sh. Berdi penalti. Berdi penalti. Avval boshda men ham buni unchalik sezmagandim, lekin jarima maydoni hududidan chiqqaniga ishonch hosil qildi. Ruxsat berdi. Zarba amalga oshirildi ishonchli tarzda. Usmonjon G'ofurov 55-chi daqiqada Metallurgni hisobda oldinga olib chiqmoqda. Zarba ishonchli chiqdi. Javohir Ilyosov yo'nalishni topdi, faqat shunchaki Usmonjon G'ofurovning zarbasi ancha kuchli hamda ishonchli bo'ldi. G'ofurov qanday bo'shliqqa chiqarib yuboryapti sherigini. Bu yerda G'ofurbekov oldinga qarab ketmoqda, jarimadan kirib bordi. G'ofurbekov to'pni qoldiryapti. U yog'iga kurash, darvoza deyarli bo'sh, darvozabon chiqib ketdi. Ehe. Darvozabonning to'pi bu. Akmal Ortiqov, Damir Temirov, to'p esa Qizilqumda qolyapti. Jarimadan ichiga uzatilgan to'p kimdir tepadimi bu yerda? Sanoyevning zarbasini ko'rdik. Tajribali futbolchi oyog'iga to'p yaxshi tushgani yo'q. Va imkoniyat. Shumanovskiy. Hujum. Kenjaboyev. Islom 6-chi raqamda Murod Lazarov to'pladi. Mana bu yerda Kukyanidze bor. 77-chi raqam. Hujum markazida esa to'pning tegishdi. Damir Temirov hujum boshlab berdi. Zabihulla O'rinboyev pas bermoqda Abdumanovga. Qanday to'p uzatishni amalga oshirdi Abdumanov? Chalqityapti. Abdumanov menimcha nuqtani qo'ydi. Muhimning hujumga borishini bilib turib, qarshi hujumda ushlash uchun tushirdimi? Xullas, nima bo'lganda ham mana shu Abdumanovning zaxiradan maydonga tushganligi foyda keltirdi. Tezlik qo'sha oldi u. Ammo mana bu to'p uzatilishi zargaroni bo'ldi lekin Zabihulla O'rinboyev tomonidan. Bu to'rt maydonga chiqarildi.